2019 yıl İslom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti. Ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Turist UZ ko'rsatuvining yangi mavsumini suratga olish uchun Turkiyaga qarab yo'l olamiz. Xo'sh azizlar, yangi mavsumda yangi sarguzashtlarga tayyormisiz? Biz esa allaqachon tayyormiz. Qani Feruzaxon, unday bo'lsa, boshladik. Assalomu alaykum aziz va qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizlarni sog'inib kutgan ashaddiy va qadrli muxlislarimiz. Voy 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 sog'inib va sog'inib. Albatta juda ham sog'inishgan. Aynan, aynan sizni va meni. Azizlar, Turist UZ ko'rsatuvi yana efirda. Ha, qadrli do'stlar, aziz teletomoshabinlar, biz bilan sayohat qilishga tayyor bo'lsangiz, ekran qarshisiga yanada yaqinroq joylashib oling. Boisi bu galgi safarimiz yanada ajoyib va sarguzashtlarga boy bo'lishi kutilmoqda. Gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, bu galgi sayohatimiz, demak, Turkiya Istanbuldan boshlanadi. Undan olganda Turkiyani boshqa shaharlarga ham sekingina o'tib ketamiz. Hozir mana biz uchib keldik Toshkent azimdan 4,5 soat o'tib Istanbuldamiz. Ha, juda ham go'zal yerlar. Qaytgancha, bu safargi sayohatimiz davomida bir kichik tadqiqot o'tkazishga qaror qildik. Gap shundaki, bu safar men Turist UZ sayyohlik agentligidan sotib olingan sayyohlik to'plami bilan keldim. Men esa avvallari qanday kelgan bo'lsam, xuddi shunday. Ya'ni o'zim aviakassadan chipta sotib olib, o'zim mehmonxonalarni gaplashib, o'zim uchun sayohat rejasini tuzdim. İkimiz ham deyarli bir xil manzillarga tashrif buyurishimizga qaramasdan, shu ikki xil usulning farqini tekshirib ko'rishga harakat qilamiz. Mana, eng birinchi farq. Mademoiselle Feruza xonimga ataylab maxsus mashina buyurtilgan ekan. Albatta, axir menga Turkiya bo'ylab shohona sayohat va'da qilishgan. Voy voy, voy voy, Feruza. Mana sizlar, mustaqil sayyoh bo'lib xohlagan tomonimga ketyapman. Demak, aeroportdan chiqqaningizdan keyin har xil yo'llari bor mehmonxonagacha yetib olishni yoki boshqa manzilgacha. Misol, avtobus yoki maxsus mashina Feruzaga o'xshagan yoki taksi. Taksi. Merhaba. Ketdik, ketdik azizlar. Atalimizga boraveramiz. Demak, sayohat to'plami, ya'ni tur paket bo'yicha mening sayohatim boshlandi. Hozir men ular tomonidan men uchun ajratilgan mehmonxonaga keldim. Ko'rinishi juda ham chiroyli, chakki emas. Endi ko'ramiz, qanaqa xona menga ajratilgan. Ketdik. Four Seasons, ya'ni 4 fasl mehmonxonasi. Mana bu go'zallikni qarang. Havoni aytmaysizmi? Mı?
Bu esa meni xonam. Vav! Bunchalik hashamatli bo'ladi deb o'ylamagandim. Mehmonxona xodimining aytishicha, bu xonada ko'pincha chet ellik hukumat vakillari qolishar ekan. Keldim otelga. Aeroportdan xo'sh, Four Seasons oteligacha 40 daqiqa yo'l taksida. Yengil mashinada taksi narxi 250 lira bo'ldi. Anchagina qimmat to'g'risi. Merhaba. Mana sizlar nomer oldik, lekin ozgina qimmatroq bo'ldi. Sababi online booking, ya'ni buyurtma qilganimda nomerlarni saytda 300 euro turgan. Kelsam, o'sha soliqlar boshqa 357 bo'ldi. Anglashimcha Firuza Aziz aka, nima qilyapsiz birdan? Keldim mana. Mana qarang, to'xtab turing. Sizniki tur sayyohlik to'plami bo'yicha. To'plam bo'yi, tur paket bo'yicha 300 evroga aylandi. Shunaqa sizniki nechta bo'ldi? 150 bo'ldi. Voy, nimaga? O'sha soliqlari, bu narsalari bor. Demak, farqi bo'lar ekan-a? Demak, farqi bor ekan. Tomoshabinlarimizga bir tavsiya sifatida saytdan booking qilayotganda, buyurtma qilayotganda har bir narsani atdelni ko'rib chiqib, nima yozganligini bilishlari shart va zarur. Bo'lmasa mana 350 euro. Hozirgi paytda, hozirgi mavsumda. Tinchgina sayyohlik to'plami bilan kelish kerak bo'ldi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Hech qanday shuning uchun emas. Buni vaqt ko'rsatadi. To'g'risi, sizni ko'rib hayratdaman. Bu yerga kelasizmi? Voy, to'xting, nonushta qilamiz. Keyin, hop, charchadim, to'g'risi. Bo'l, hatto ki nonushtaga ham bormaydi. Qanaqa odam bu? Bunaqa go'zal manzarani ko'rib charchoqlarman bir pasta chiqib ketdi to'g'risi. Nonushtani qarang, mana shunaqa go'zal havoda, dengiz hidi kelib turibdi. Ajoyib. Ta'riflashga so'z yo'q. Eh, siz Adiz aka bekor tushmadilar-da, shundoq nonushtadan qop ketdilar. Mayli, endi nima qilamiz? Balki charchagandirlar, shu uchun dam olgilari kelgandir. Lekin biz nonushta qilishni boshlaymiz. Merhaba. Xush ko'rdik. Hammasi men orzu qilganimdek gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham zo'r manzara. Bu yerda soatlab o'tirsangiz ham charchamaysiz, zerikmaysiz. Lekin bitta narsa yetishmayapti. Hozir buni to'ldiramiz. Mana shunaqa havoda, mana shunaqa manzarada eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni tinglab, choy ichishga nima yetsin. Adizaki dam olgunlarga qadar sizlar bilan 1479-yilda qurilgan qiziqarli maskanga yo'l olamiz. Ishonchim komil, bu joy sizlarga albatta yoqadi. Aziz teletomoshabinlar, men hozir juda ham katta hayajondaman, boisi meni eng katta orzularimdan biri hozir amalga oshadi. Barchangiz o'sha mashhur serial, muhtasham 100 yillik serialini tomosha qilgan bo'lsangiz kerak va biz hozir mana shu serial suratga olingan haqiqiy tarixiy qasr, To'pkapi qasridamiz va qasr ichiga kirish uchun tezroq joy olishimiz kerak, ketdik. To'pkapi o'zbek tiliga to'plik darvozalar deb tarjima qilinadi. Sababi o'sha davrda sulton o'z saroyini tark etgan har safar to'p otilgan ekan. Saroyning umumiy maydoni 700 ming kvadrat metrdan ziyod bo'lib, tuzilishi jihatidan 4 ta alohida hovlilarga bo'lingan va biz hozir ularning birinchisi, yanicharlar hovlisidan o'tib ketmoqdamiz. Azizlar, siz sayyohlik to'plam bilan kelasizmi yo o'zingizmi, buni ahamiyati yo'q. Chunki baribir To'pkapi saroyi sizning Istanbuldagi eng birinchi manzillaringizdan biri bo'lishi aniq. Bu esa ikkinchi hovli. Bu yerda g'azna va devonning kanselyariyasi joylashgan.
hozir saroyning majlislar zalida turibman. Aynan mana shu yerda Usmoniylar davrida sulton o'z vazirlari bilan munozaralarni olib borgan. U shaxsdan o'zi munozaralarda qatnashmagan aytishlarga qaraganda mana shu ko'rib turganingiz deraza orqali u ular bilan munozaralarni olib borgan. Ya'niki, agar vazirlarning fikriga u ijobiy fikr bildirsa, ularni qarorlarini qabul qilsa, deraza ochiq turar ekan. Agar derazani berkitib qo'ysa, demakki, u vazirlarning fikrini qabul qilmagan bo'lar ekan. O'sha hammamiz sevgan muhtasham 100 yil serialida ushbu jarayon aniq va ravshan tasvirlanganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Shu sababli ham tarixiy filmlarni ko'rishni yoqtiraman. Tarixdagi eng muhim voqea hodisalarni taxminan qanday bo'lganini o'z ko'zingiz bilan ko'rishga imkon beradi. Mana bu darvozani-chi? Tanidingizmi? O'zi umuman Topkapi saroyida yurar ekansiz, har qadamingizda o'zingizga serial orqali tanish bo'lgan joylarni ko'rib qolaverasiz. Mana, masalan, men ham ilk marotaba kelayotganimga qaramay, mana bu 3-chi hovlining kiraverish qismini yoddan bilaman. Majmuaning eng qiziq joyiga keldik. Ko'rib turganingizdek, o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz. Odam juda ham ko'p, sayyohlar haqiqatan ham shunday mashhur film suratga olingan joyni ko'rishga menimcha har bitta inson qiziqsa kerak. Demak, hovlining 3-chi qismi, 3-chi hovlining darvozasi baxt darvozasi deb nomlanar ekan. Agar mana shu darvozadan ichkariga kirsangiz, hozir uzr, bir daqiqa, uzr. Bir daqiqa. Alo. Assalomu alaykum. Ha. Aziz-aka, siz yaxshi dam oldingizmi? Shu yerdaman, shu yerda. Mana orqangizdaman. Kelib qoldim. Qayerdan paydo bo'lib qoldingiz? Aka, endi kecha o'zi yalindingiz-ku, avvalambor assalomu alaykum. Yalindingiz-ku, men bilan birga yuring, yo'qmayotganingizga. Mayli, bizdan nima ketdi endi? Men shunchaki ko'ngil uchun aytib qo'yaman. Ko'ngil uchun aytgandim. Ketaymi? Bir pastda ketsizda. Keta qolaymi? Hazirlashdim, hazirlashdim. Yo'q, ayting. Mayli, qarang, aziz aka, yoqdimi? Saroy yoqdimi? Shuni ayting. Saroy yoqyapti. Endi kirdik-ku mana. Unda bilasizmi? Haramni ko'rish kerak. Tomosha qilamiz. Siz kelganingiz yaxshi bo'ldi. Ha? Ha, haramni ko'rish kerak, deyapman. Ha. A siz shu uchun keldingizmi? Haramni ko'rish. Boshqa qanday bo'lgan joylarni? Bu yerda 4 ta saroy bor. Kichik bo'lmasa ko'r. Aynan haramni so'rayapsiz. Eh, erkaklar, erkaklar, yuring. Gapiraverasiz, o'zingiz tekstingiz gapiraverasiz. Ketdik. Bu baxt darvozasidan kiryapmiz, adashmasam. Ha, hozir baxt darvozasiga kiryapmiz. Baxt darvozasi, sizlar. Bu yerda sulton, demak, elchilarni va mehmonlarni, boshqa davlat mehmonlarini kutib olganlar. Bu yerda ozgina endi turistlar uchun, sayyohlar uchun ozgina kichikligina joy qilib qo'yishgan. Chap tomonga qarab o'tishadi. Saroyning 3-chi hovlisida bevosita sultonning qabulxonasi, haram, saroydagi boshqaruv kadrlarini yetishtirib chiqaruvchi maxsus maktab va o'sha maktab o'quvchilari uchun kutubxona joylashgan. Qolaversa sultonning o'zi va atrofidagi vazirlar bilan ibodat qiladigan saroydagi eng katta masjid, og'alar masjidi ham shu hovlidan o'rin olgan. Nega ekanligini bilmadim-ku, lekin bir yerda joylashganiga qaramay haramni ko'rish uchun alohida chipta xarid qilishingizga to'g'ri keladi. Lekin ishoning, bu o'sha chipta narxiga arziydi. Bunaqa nafislik bilan bezatilgan inshootni har kuni ham ko'ravermaysiz. Sultonni haramiga ham kirib kelyapmiz. Oyog'istagi ham toshli chiroyli ekan-a. Cha ajoyib. O'sha paytda ham derazalarda panjaralar bo'lgan, qarang. Qochib ketmasin deganda.
Aslida ularda qochib ketish uchun hech qanday sabab bo'lmagan, balki aksincha. Lekin bu haqda sal keyinroq. Sultonning harami juda ham katta bo'lgan. Hozir mana ko'rish. Bilasiz, nechta xona borligini? Nechta xona bor? 300 ta xona bo'lgan. 300 ta xona bo'lgan, o'zini kasalxonasi, masjidi, hammomlari. Hammomlari bo'lgan aynan ayollar uchun. Demak, azizlar, biz ona qirolicha xonasidamiz. Mana qarang, haqiqatdan qishda o'sha o'tin yoqib kamin sifatini bajargan deding. Ha. Qarang, mana shu yerda o'tirgan Valida xonim. Serial ko'z oldingizga kelyaptimi? Ha, serial to'g'risi hammasini ko'rmaganman, hamma seriallarini, lekin mana bu joylarni. Ha, eslayapman. Tören başlamak üzeredir. Geç kalmayalım. Lekin serialda o'zi aytishadiki, aynan nima qilishgan? Ichkari mana bu joylarni pavilyon qurilgan, dekoratsiya qurilib. Yo'q, qaysir joyda o'zi ham olingan u, lekin asosiy joylari ko'p qismini qurilgan, dekoratsiya qurilgan serial uchun muhtasham 100 yil serial uchun. Va shuni aytib o'tish kerakki, muxlislarimizga saroy joriyalarini aynan ona qirolicha boshqargan. Ularning birinchi vazifasi aytishlariga qaraganda ona qirolichaning ko'nglini olish bo'lgan. Agar ona qirolichaning ko'nglidan o'tsa, keyingi ishlar qadam-baqadam o'sha statusi oshib borgan buni. Haramda sulton oilasi, ya'ni aytib o'tganimizdek ona qirolicha Sultonning opa singillari, xotinlari, qizlari, joriyalari va taxt vorisi bo'lmish shahzodalar yashashgan. Lekin haramdagi asosiy boshqaruv har doim ona qirolicha, Valida Sultan tomonidan olib borilgan. Sultonning haramida bir vaqtning ichida 1,5 mingta kanizaklar bo'lgan. To'g'risini aytsam, bir tomonda kulgili. Nimaga kulgili? 1,5 mingta kanizak, o'ylang. Ha, lekin kanizaklar uchun shunda haram, ular uchun hamma shart-sharoitlar bor. Ular shunchaki o'tirishmagan, ular adabiyotni o'rganishgan, matematikani o'rganishgan, ilm fanlarini o'rganishgan, ularga odob, axloq har doim mashg'ul bo'lishgan. Yana shu ma'lumotni o'qidim. Ilm olish bilan birga ular, masalan, keyinchalik bora-bora bekor o'tirmasdan kimdir doyalik qilar ekan, kimdir oshxonaga tushib ishlar ekan. Hammasi xotin bo'la olmaydi. Ha, kimdir yana boshqa ishlar bilan mashg'ul. Hamma xullas saroyda hech kim bo'sh o'tirmas ekan, hamma ish bilan mashg'ul bo'lar ekan. Sultonning eng sevimli xotini Xaseki Sulton deb nomlangan, adashmasam. Xaseki. Ha. Eng mashhur Xasekilardan kimni bilasiz? Eng mashhur Xasekilardan Roxolana. Ha, Roxolana, Roxolana. Esladiz. Sulton Sulaymonni rafiqasi Hürrem Sultan. Serialda mashhur juda ko'p ayollarimiz shu obrazni menimcha yaxshi ko'rishadi. O'zi qayerlik bo'lgan u? U o'zi asli ukrainalik bo'lgan va ismim Anastasiya bo'lgan. Anastasiya, lekin hozir muxlislarimiz hayron qolishayotgandir. Sababi serialda uni ismini Alex deb keltirishgan, bilmayman nimaga. Mana Yuzaxon oddiy ukrainalik qiz Roxolana kelib Usmoniylar imperiyasini malikasiga aylandi. Qanday? Qanday? Va bilasizmi, Sulaymon uni shu darajada yaxshi ko'rgan, shu darajada sevganki, bir tola sariq sochinga jonimni beraman degan. Bilasizmi, ularni hozirgi kungacha yozishmalar bor. Hech o'qiganmisiz? Sariq sochlaringiz bor ekan. Hech o'qiganmisiz xatlarini Sultonni ko'ramga yozgan xatlarini? Yo'q, yo'q, yo'q. Bilasizmi? Shunaqa chiroyli she'rlar yozgan. Serial o'zi muhtasham, dramatik. Ha, sal o'zgina. Ferruz, eshit.
Hop. Çünkü sen buruş gapirganingda men jim bo'laman. Gapingni eshitish kerak edi. Xo'sh, azizlar. Xurrem Sultonni xonasiga kirish hech iloji bo'lmadi, chunki u yerda restavratsiya ishlari olib borilayotgan ekan. Biz sizlarga buni ko'rsata olmaymiz. Afsus. Afsus. Ket. Va nihoyat saroyning 4-chi hovlisi. Bildingmi so'zlaring? Nima edi? Kapı mapı. Просто сорын көрсәләр. У нас акан вилла. Вилла. Хәзер күндә вилла диләде. Энди оша пайтты. Бог булганмы? Ой. Табиатны карыйң, гүзәллегенә. Адамларны карыйң, гүзәллегенә. Бары мен. Чыкма. Берос гапыр, гаплиң барку. Сорын көрсәләр, топ гапыны. Ah. Yedik. Sorry. Top kapining eng so'lim go'shalaridan biridamiz. Hozir ayni daqiqalarda villa deyiladi bugungi kunda, to'g'rimi? Siz hozir ortimdan nima qildingiz? Qazinlar istab qazin. Men bitta o'zim yurib zerib ketdim. Siz rahmat deyman. Men sizni guruhimga oldim, chaqirdim, birga sayr qilamiz. Rahmat. Nima qilganingiz? Katta rahmat. Xo'sh, qayerdasiz? Villadamiz, villadamiz. Nima qilgan Sulton bu yoqqa chiqib? Charchagan paytda. Mana shu yonida sizdekiga bir ezma odamlardan bir dam olish uchun. Odamlarni qo'rqityapsiz. Baland ovozingiz bilan, to'g'ri. Dam olish uchun, yo, hazil mayli. Charchagan paytlarda, yolg'iz qolishni istagan paytlarda, o'sha davlat siyosatidan biroz bo'lsa ham dam olish, xoli qolish maqsadida mana shu bog'ga kelib dam olgan ekan. O'ng tomonda mana sizlar qarab turganingizdek marmara dengizi va bay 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 va albatta miya dam oladi. Relaksatsiya. Mazza. Oo bay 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 azizlarim, men buni ko'rishingiz kerak azizlarim. Yuringlar, yuringlar, mana shuni ko'ringlar, ko'ringlar. Ay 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 ay. Nuqul maqtab urarkan sizda qayerga borsiz? Feruza? Nimaga maqtamayman chiroyliligini? Qarang, qanaqa maqtamaysiz bu joylarni? Qanaqa? Yo, men o'zimga ham yoqyapti, to'g'risi. Shu baribir shu nima deydi, tan olish yomon ko'rasiz. Hech bo'lmasa bir gapdan bir nimadir topishingiz kerak. Nima tan olishim kerak? Hech tushunmayapman. Topishingiz kerak, nimadir deyishingiz kerak, ha? Maza. Ey! Naqa bu? Ketdim, ketib qolsam-da. Operatorimizga ehtiyot bo'ling, iltimos, xo'p. Va sal norot turing. Yo, lekin juda ham mazza qilyapman, dam olyapman. Bo'ldi. Hamma joyini ko'rib chiqdik. Endi sekingina chiqish tomonga yo'nalishimiz kerak. Sizni bilmadim-u, lekin qorin och qoldi. Yana boshlandi. Bo'y, yana go'sht yeyman deydi. Bu guruhimiz bilan bizga maxsus joy tayyorlab qo'yilgan. Sizni o'sha yerga olib boraman. Bugun siz men bilan birga sayohat qilasiz. O'zi bekor keldim, bekor keldim o'zi. Qarang. Azizlar. Baliq bozoriga keldik, kichkinagina bozorim. Baliqchilar o'zi sotadi. Har xil baliqlar, umuman dengizda bor mavjudotlar mana shu yerda sotiladi. Xo'sh. Abi, chuvat bo'l. Xo'sh. Bizaga mana shu kichkina-kichkina baliq kerak. Chuchuk-chuchuk. Hamsi. Aha, hamsi. To'g'ri. Tushlik uchun biron bir restoranga ham borsak bo'lardi, lekin men Firuzani va siz azizlarni hayron qoldirishga harakat qilmoqchiman. Turkiya sohillarini to'rt xil dengiz yuvib turishni inobatga olsak, bu yerdagi mavjudotlar nihoyatda xilma-xil. Shu kichkinasini yeymizmi? Ha, qisirlatib, qisirlatib. Uni ana suyagi bo'ladi, pultanog'i. Va boshqa yaxshi bilmaysan ishda yaxshi. Yaxshi bo'ladi, ha? Yaxshi, tez pishiru. Qabul tez pishi hamman, hamman. Ana, o'shandan bo'lmasam, bir ozgina sizga ko'p kerak emas. 300-400. Qap nech pul? Qap so'ring, yaxshi. Nech pul? Pulumu? Kilo 30 lira. 30. Kilosu? Ben kilo 30 lira, 30 lira. 30 lira. Abi sizge 400-500, yarım kilo kere. Yarım kilo Jacob'a gitmeydi mi? 15 lira yapar yarım kilo, 15 lira.
Yeter size iki kişi misiniz? Ha? Yeter 15. Yeter, bol. 15 lira. 15 lira, vereyim. Bol. Şundan vereyim bu masaya. Alın kardeş. Aha, bana yeter abi. Yeter bu, biraz da kardeş falan verelim. Umurumda bunca kop hıldaki balıklarını korumayan edim. Doğrusu, tanlovingiz şunaqa katta bo'lsa, nimani tanlashni ham bilmay qolarkansiz. Bozorchaning yana bir qulay tarafı, tanlagan baliqlaringizni shu yerni o'zida dudlab, qovurib, xullas, siz xohlagan tarzda pishirib oldingizdagi dasturxonga chiroyli qilib taqdim qilishlaridir. Nimasi bilandir, o'zimizning Chorsudagi ovqat bozoriga o'xshab ketadi. Lekin bu yerdagi taomnoma faqat dengiz mahsulotlaridan iborat. Xullas, buyurtmamiz tayyor bo'lguniga qadar ustritsalarimizni tatib ko'radigan bo'ldik. Hop, biz tayyor. Buni pishirmaydi, shunday yeb yoradi. Qani? Yeb ko'rganmisiz? Yoqimli ishdaqa. Perfekt. Qo'ysizchi. Ajoyib dengiz mahsuloti. Endi boshqalarni pishiraveramiz, a? Ular pishiraman. Aha. Yo'qmi? To'g'risini aytayim. Ha. Qurt shirroq edi. Qurt shirroq. Yana o'sha qurtni eslaysizlar. Yana o'sha Tailanddagi qurt, Bangkokdagi. Bangkok deganmidingiz? Bangkokda. Qurt shirroq bo'lmasa. Balki yemaganim ma'quldir-a? Qo'limdan kelarmikan? Demak, hozir men olam shumul voqeani amalga oshirmoqdaman. Aziz muxlislar, ko'ring, bu voqea faqatgina bir marta ko'rsatiladi. 1 2 3 Ha, nima ham derdik? Har bir xalqning o'ziga yarasha noz ne'matlari bordi. O, mana Mana bizning buyurtmamiz ham tayyor bo'lib qoldi. Uyya. Tashakkur ederim. Abi. Uncha chiroyli buni ko'rinishi. Qanday? Zo'r. Bu kichkina deysiz shuni. Ha? Men shuncha. Nima endi qiltanog'i bor deb o'yladim. Shunga qo'rqandim. Bo'ldi. Qani? Boshlay. Rahmon rahim. Boshlaychi. Erkak ishlar boshlaydi. Bismillah. Ha? Juda zo'r. Yine kılıktan ağabey var eken, bilinmez eken. Non bile neyse oturup getirdim. Non şu var abi. Şirin eken. Şuna kanı. Gel kal ile yine. Merhamet, tazdır hangi? Agar bilsangiz, dengiz mahsulotlari insoniyat tarixidagi eng qadimiy taomlardan biri hisoblanadi. Uning odam organizmi uchun foydali tomonlarini ku sanab ham o'tirmayman. Azizlar, shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz Bugungi kunimiz o'zi umuman juda ham taassurotlarga boy bo'ldi, aziz tomoshabinlar. To'g'rimi, aziz aka? Mazza qildik. Endi baliqlarni yedik. Albatta. Endi mana bu albatroslarga ham bir yediraylik. Qani. Hop. Yaqin o'tmang, faqat yaqin o'tmang. Qal. Hop. Aziz aka. To'g'risi bugun bir narsadan juda ham xursandman. Nimalar? Baribir yaxshimi, yomonmi? Urushamizmi, talashamizmi, baribir qarang, birga o'tgan kunimiz zo'r o'tdi, to'g'rimi? Yaxshi, bor bo'ling, salomat bo'ling hamisha. Tomoshabinlarimizdan sog' salomat bo'lsin. Albatta. Ko'rishguncha. Xayr ayting.